Bu Ovaz'dan topilin arkana kanak avtomobili bu. Aysam iş olmayızlar. Okurda kürstüm. Ovaz taşkar geçti yapma. Geçti o da Ovaz'da. Taşkar'da ya. Ovaz'ın bizi hepsi kılıyordu Ovaz'da. Maçit olduğuna akıllı yutmasak bölmeydi. Namaz kullanınca zarar bulur hatta. İki ligini yapayım. Evet abi, hoşun tiha. Karıcı Knopka'da başkalarlarken Ovoz, ben hayran kaldım. Lekin bu funksiyon örnatılıyor mu yok mu? Patronu bırakmaz, lakin ben hayran kalıyormuş. Tabi hakikaten şu maçına kadar, şuna kadar arsa iyi gelmem deyip. Ну, и то первый тездра были. Рульда. Капот тайга аждан ховар. Рульда маши бол. Таниган лабоса лайк подписка. Капот тайга аждан ховар. Чуть-чуть айтан капот очин, капот очин дейді. Капот очмаскан лекин. Капот очмаскан. Очилмайды капот. Капот очилмайды. Капотты гайларгам очмаймыз. Керек емес. Койсаларынша. Акыллы гитмук. Tiha mirna yurish kerak o'zi. Lekin e'tibor beryapsizmi? Tashqaridagi zukni ichkariga olib kirmaydi. Ha, shunga aro qilib, shumkasi yaxshi ekan. Endi hammasi. Qilinmagan, lekin o'zi shunaqa buni. Zavod. Da, o'zi. Zavod. Mana bu interyerlarga bitta baho beramiz. Endi bari endi ko'rsatamiz. Endi mana shu avtomobil ekan. Lekin tashqaridan ko'rganda boshqa avtomobil. Ichkarida boshqacha. Bilmadim endi Range Rover minib yurgan odam hozir bu mashinani minyapti endi. Yo, Range Rover bor-u. Range Roverda yangisini ham ko'ryapmiz. Normal rasxodda, ya'ni faqat benzin yeydi. Lekin uni ham ichida o'sha kapot tagida haqiqiy ajdarho bor-da. O'sha bir Surxondaryoga borib kelishimga $200 men benzinga xarajat qilishim bu prosta xato deb aytaman-da, to'g'risi. Necha marta borib kelgan bo'lsam $200 xarajat faqat benzinni o'ziga. Lekin to'g'ri bosasiz, ana nima deydi, tux beradi, maza qilasiz. Endi ana qo'pol qilib aytganda bir sir normalni mashinada bir ana arendaga olsangiz ham barish pul ketadi-da. Bir maza qilay. Deydi-ku. Bu maza qilishingiz pul turadi-da. Ha. Za kayfa nada platit. Da. Maza qilishingiz uchun pul to'lashingiz kerak. Lekin shunga haqiqatan ham aytib ket, agar Range Rover bilan buni sinamit qilib bo'lmadik, to'g'rimi? Yo'q. Range Rover endi umuman boshqa tema, boshqa dunyo. Har bir mashinada o'zining dunyosi bor. Ularda o'zini xarakteristikasi bor. Qaysidir yomon zo'r qo'zg'aladi, qaysidir zo'g'i odamlar maza qiladi. Lekin bitta narsa ko'pchilik BMW deydi, Mercedes deydi. Dunyoda ulardan ham zo'r mashinalar bor-da. Haqiqiy original puliga yarasha o'sha kayfni beradigan, o'sha mazani beradigan, masalan men o'zim mana shu mashinada ham maza qilaman-da. Kinopkani bosaman, Surxondaryogacha massaj qilib ketadi. Xohlasam yaxtay qiladi, xohlasam issiq qiladi. Joy keldi, 150 tezlikda 3 metrga to'xtatdim mana shu mashinani. Ko'ti burilmadi, tumshug'i burilgani yo'q. Avarinkalar avtomatik yonadi. Tormozni qattiq bossangiz. Ya'ni orqadagiga ogohlantiradi. Nima deydi? Xazayin qattiq tormoz bosdi, uzr. O'rniga biz ishlaymiz. Kechiradi. Da. Mashin juda aqlli. Lekin juda ko'pchilik hozir mana Xitoyning mashinalari kelyapti. Bu Nissan qayerdiki? Yaponiya. Yaponiya bilan совместный qilingan mashin bu. Seriozmi? Da. Mana shu narsa mana bu tablo Mercedesdan olingan. Oxirgi Mercedesni ko'rsangiz mana shunday tablo turibdi. GLS ga boraman. Da. A mana bu narsani ko'rsangiz bu BMW danmi olingan? BMW 3ga. BMW 3ga. Mana bundan olsangiz Camaro'dan olingan. Chevrolet Camaro'dan. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Da.
har bir narsa, tashqi ko'rinishi do'stlar, kechirib qo'yinglar. Bu nima edi? Tashqi ko'rinishni aytmay tur, ko'rsatamiz. Da, tashqi ko'rinishni mana hozir bitta chiroyli manzaraga to'xtadim. To'xtayman, bu manzarada mana tomosha qilasizlar inshaalloh. Akavkalar prosta mazza qilasizlar. Tashqi ko'rinishda do'stlar o'zlaring mana shunday tushib turib mana baho beravering, aka. Eng ma'lum. Mashinani ko'rib bilaman endi mana bu. Lekin vid ko'rinishi. Hech kim aytmaydi, shu buni Xitoyda avtomobil edi. Orqa tomondan umuman boshqa manzara. Orqasidan. Endi bu Toshkentimiz, O'zbekistonimiz ko'chalarida juda ham ko'p. Mana shu emblemani yopishtirib olgan ekanlar. Atak, lekin meni uzoqda kelgan paytim Porsche deb o'ylaganda. Yo'q, yo'q, buni bo'lsa, buni ukalarim qildi, shogirdlarimga berib edim. Aka bir kun haydab yuraylik dedi. Olib turib, mana bularni ham to'g'ilatib tashlagan, Porsche deb yozdirgan. Mana yerda o'zi daje diskalarimizni ham almashtirib, onda chiqindilar qo'yib tashlagan edi. Otlarni rasmini qo'yib, chunki haqiqatan ko'rib turibsiz, hozir bir gazlaydigan bo'lsak, tashqaridan siz o'g'ini olingdami? O'tirib-o'tirib mana gazla ham. Lekin dvaynoy vixlib, men ovoziga hayron qoldim. I knopkada boshqarilar ekan ovozini. Eshitdinglar? Jaguar g'irillab turadi-ku, bilasizmi? Ha-ha. Achchig'in chiqaradi. Qara bu, ana knopkani bosgan paytda erda yopilib, bir ancha chiqadi ovoz. Tushunarsiz. Sekret, ha? Qarosh o'zim ajdanya orqadan bo'lganda, zadni bu qilibdan, bu yerdan chiqardi. Mana zuk qarang mana. Haqiqiy ajdarho bor buni tagida. Nasim? Qanday? Buni bir trekka chiqarib yaxshilab boshimiz kerak. Seriyoz. Yo'q, bu bo'lsa hozirgi kungacha primerna bir akam bilan to'g'risi akam ko'p nimadir meni nimalarimni to'lab yuradi-da. Ana shtraflarimda bir 17-18 millionga borib qoldi. Mashinada olganimdan beri ha, nimani to'lashi. Chunki o'zim bilmagan holatda bosib olaman-da. Ili 80, 90, 100 ketakkan joyda bir 40ga yuribdi deb o'ylaysiz. Mashin to'xtab turibdi deb o'ylaysiz-da. Shunaqa ashushenga ichkarida. Lekin o'rdonlar ashushenga hozir 1.5 turbirovni hozir bitta haydab ko'rdim. Mana shu mashinada ekonomishni-da. Mana shu mashinalarda ekonomishni. Real ekonomishni. Real. Hozir juda O'zbekistonda eng trendga chiqqan ekonomishni mashin deb mana shu Spark'ni aytadigan bo'lsa, do'stlar, Spark'dan ham ekonomishni bu. Ham toza, pokiza, любой chuqurdan balonni kattaligini ko'rasiz. Buchasiga yundim, mazza qildim. Lekin bu bepul reklama bo'lib ketyapti. Ha? Bepul reklama bo'lyapti. Yo'q, men bundan olinglar demayman. Chunki bu chiqqan vaqtida 37 ming dollarga sotildi. Chiqqan vaqtida O'zbekistonga kelib 37 ming dollardan sotildi. Hozir bilmayman real narxini. O'zbekistonda bundan sotilyapti yo'qmi? Chunki bir partiya kelganda imni avtosalonning o'zi eng miyaxki krossover mana shu mashin bo'ladi deb o'zlari reklama qilishgan. O'zlari reklama qilishgan bu avtosalonlarning o'zlari. Shu reklama bilan endi arzayaptimi? Sen ishon nimani qoplayaptimi? Haqiqatan, yo'q, haqiqatan maqtaganigacha bor. Chunki men Chuqurlikdan ham yurdim, Surxondaryoga to'qqa ham bordim. Boysunni tog'iga ham chiqib keldim. Boysun tog'iga chiqdimi? Ha, hashim muammosi yo'q, problemasi yo'q. Lekin borku, bitta narsa, men mashina almashtirishni yaxshi ko'raman. Inshaalloh buni bir yaxshi qo'lga berib, men o'zim boshqa mashina olmoqchiman. Nasib, inshaalloh. Bir kattaroqdan taqo paqolarga qiziqib yurib. Zo'r. Yo gelikka yo taqoga. Mana. Abdusha. Shuni kutgan edim lekin. Ha, duo qo'yinga. Duo qilamiz. Taqo minsin, taqoni ajinla uzr qilaylik. Короче, Xitoy avtomobili bo'lsa, men endi bitta narsa, endi hali qaysi sifatga ishlasa deya olmayman, lekin dizaynga umuman gap bo'lishi mumkin emas.
balkim agar shu shildigin o'rniga yoki Porsche yoki BMW bo'lganda qanday nima deydi, как garaj pirajka sotilgan bo'lar, lekin dizayniga вообще gap bo'lishi mumkin emas. Так. Любой машинни мен ko'rdim. Eng katta mana shu lyuk ochiladigani mana shu mashinada hozir. Panorama kattaligi bo'yicha? Panoramani kattaligi, keyin lyukni o'zini ochilishi mana bemalol borku. Bilasizlar, nimaniki mana shuncha? Lasettiniki. Uni qarang-a, bu yana 30 cm. Bu yerda kamida 70 cm ochiqlik. Yana oxirgacha panorama. Ko'rsangiz bo'ladi, bemalol. Так. Mana shu yerda nima deydi? Mana kirpir tushib qop, nima bo'lgan mana panoramani bemalol ko'rsa bo'ladi. Mana polni orqagacha panorama. Lekin eniga ham enliroq ekan. Eniga ham enli panorama polnisi. Ya'ni orqadagilar ham mazza qilib yurishadi. Zo'r. Salon interyer более строгий, mana bu Mercedesdan olingan. Endi mana bu ruchkalari BMW ga o'xshaydi, keyin Vagroup ga o'xshaydi, Audi Porsche larga ham xuddi mana shunaqa ruchka bo'ladi. Bular yonadi, bularga yonadi o'zi. Bular yonadi, avtomatik yonadi berlari. Mana bu deflektorlari Mercedesga ham o'xshatib ketadi. Mercedesga ham o'xshaydi mana bu. Kolsalari adashmasam endi alyumin bo'lish kerak. Mana bu zvuk, ну, приятный звук. Mana xitoycha emas, ну, zvuk normal. Sor. Barlar ham yomon emas. Massaji bor, issiq, sovuq haydaydi. Mana bu setkalar, mana shular hammasi bekorga teshik emas-da bular. Bular o'sha issiq haydaydi, sovuq haydaydi, massaj qiladi. Xullas, shunaqa gaplar, o'rtoqlar.